Мен Гафуржан Варайхон, я шум он учте, бади гимнастика, я ты шум дам берекат на шаман, ва бади гимнастика, мен хайотум азмун гайланган. Без 2022 йил, Анжон халқаро турнирида фахрли биринчи орин Uchqo'rg'on sport maktabida mustaqilligimizga bag'ishlab badiiy gimnastika turi bo'yicha musobaqa o'tkazilmoqda. Badiiy gimnastikadan joylanmasam sport turi bo'yicha. Badiiy gimnastika sport turi bo'yicha musobaqa o'tkazilmoqda. Biz 5-maktab jamoasi bilan ushbu musobaqada qatnashmoqdamiz va ishonamizki birinchi o'rin olamiz.